Ottasini emadi hozir, tot. Ha, o'zi yechilib ketibdi-da. Bitta buzog'ni eplolmaydi. Ho'kiz. Aka, tezroq, tezroq, hay. O'ngga, o'ngga. Hozir aravaga bir narsa bo'ladi, keyin men senlarni bir narsa qilaman. Ha, yana ozgina bura. Bo'ldimi? Ha, pishilyapti. Ha, to'xta, orqaga. Orqaga qayta. Hozir. Oyna zo'r o'xshab sig'mayapsan-da. Ona, mana bu o'g'lingizga qarang. Menga qaralaring. Tog'angni o'g'li keldi, birga o'ynalaring, go'shtingni yemasdan bo'ptimi? Qo'shil bacham. Qalaysizlar? Ke. Qo'yasan. Ana. Sen bilan qilmay, ket. Tomiringdan oqadi sadoqat, vafo, qon. Dangasa, dangasa, turishini qara buni. Qiyinmi? Qiyinmi shu? Aralashmay, o'zim qilyapman-ku mana. Do'ng'illama, gap qaytarma, tiling kesib olaman. Hozir ishlaydi bu. E, ketdik, ey, xolamdan sartaroshga deb pul olamiz, kartoxona ketamiz. Bor, so'ra qani? So'ra. Ana, sartaroshga pul ekalon bo'ldi-da. Kerak emas sizlarga. Bu yoqqa yurda, sen ponchik ish buyursam, sen mana bu yerda. Mana u nima palas? Man bilmayman, man qilganim yo'q uni. Kim qildi unda? Qo'shni kelib supurib ketmaganmi shuni tagiga? Ona, man katta bo'lsam sizga Xonsaroydan uy olib beraman. Voy bola. Nimani sindirding? Qizil piyolachani. Nimaga sindirasan piyolani kuchi? Zaldor usta sud bekor ishdida bu. Ye, devona. Ana bu tepdi. Tepdi. Bu yoqqa kel! Yoshlik sani o'ylamagan kim.